my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Oynap oynap gelir yanıma. Kaman gibi kadalacak canıma. Canıma, canıma, canıma. Geldin beni yanıma, azap verip gittin beni canıma. Sümüp yürsen güler benim halıma. Çöl yoluqdum ben sendin salıma. Nelerdenem geldin beni yanıma, azap verip gittin. Sen gülermedin halıma. Bütün yoluqdum ben sendin salıma. Çalıma, çalıma, çalıma. Kumar buldum leblerine bağlıma. Hey, çalıma, çalıma, çalıma. Kumar buldum leblerine bağlıma. Hadi ammalar, halalar, ammalar, hadi ammalar. Yangalar kelmasinmi? Yuraversin, yanga bormi, chicha bormi? Muzika! Çocuklar araba geliyor. Tamam tamam. Nasıl ıslık? To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qarindoshlar davramiza kelinglar ey. Nasib etsa 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Bo'ladi, to'y bo'ladi. Gelin geldi yine bugün to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Gelin geldi yine bugün to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. To'y deganda didonlara duymaq kerak. Giyine kudret arazlarını koymak gerek. Yakın gelin yüreğinde otu parlar. Bugün toyda coşup coşup oynaş gerek. Gelin geldi yine bugün toy boladı. Bugün toyda oyun gülgü zor boladı. Kaynatalar kaynanalar oynasın ey. 9 aydan keyin beshik to'y boladı. Sapardan chaqiring hali. Sapardan chaqiring. Saparda. Sapar? Chaqiring Sapar. Sapar. Nonim javob. Qulli bo'lsin. Kelin tarafdan sevgan qaynasiga. Yana kelin. Xudo boboga. Bu Xudo boboga yaqin. Dilbaba bilan edi. Muhitboyga. Vol Saparga bu kastin chalvar. Sapar qaynisiga. Sapar Jarqinboyning. Jarqin kelinimizning. Men ham qaynisi. Qaynisi bilan Ortiqboyga. Artık Suhrab bilan Ortiqboyga. Ammallari barmi olsa bor, yaxshi mana. Bo'ldi. Siz buni qildingiz? Bo'ldi mana. Evet, olay bo'lsin. Hammasiga o'zlariga nasib qilsin bilan ketdim. Mana qilag'ayni uni Burada araç bo'lsa dedi. Kim? Tamam, o zaman challar. Amina qizim Qasimlikda. Mana akasiniki. Mana ammalarga. 3 ammaga. Mana u bir absim bilan yana ila kim? O'ylaman nima? Anladım. Xan Fatma dua berasiz. Ayıplarım qilib bo'lsin. To'ylarim Ketdimi? Amina ketyapti. Bo'roz aytsam. Zulfiya? Xo'sh keldingizlar. Mana ikki qo'sh yoshlar qo'sha qarisin. Qo'shilgani bilan Zulfiyajonning qo'shimlar bilan to'ylar bo'lsin. Shurak desak hamisha qo'ydik kulayik, barishqilishimiz uzilmasin. Nasib bo'lsa mamlakatda ham sog' omon o'ynab kulib borib, to'ylab chatayıq, to'ylarda qatnashib chatayıq. Oqshomga ham to'yni yaxshigina o'tkazib, nasib bo'lsa hech yomonlik ko'rmasin-da, shu yurakdan to'y deb kelsin hamisha. Not tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love twice. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm a shirt like a jacket, so do yours. Yeah. We would roll down the rapids to find a wave that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. It's only you that can stop it. Go give love to your body. Go give love to your body. But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. Kelgan barcha aziz mehmon mezbonjonlar guldiroz qarsaklar ostida yor yor sadosi bilan kelin kuyovlarimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat. O'rinlaringizdan turib qarsaklar bilan. Mazasida Kiringlar, shu xonadonga doim to'yga kelinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Marhamat, kelin kuyovlar, yerlaringizga o'tishlaringizni iltimos qilamiz. Assalom ey dilin şuh yulduzlari, assalom Muhammad o'g'il qizlari, assalom Alpomish zurriyotlari, assalom Turkmaniston elimning barchinoylari. Salom berib sehr bilan, qalb to'rida mehr bilan hamroh bo'lsin omad va baxt. Fayzli yurtdan ko'p salom, sizlarga samimiy salom. Assalom o'zbegim, qavmi qarindoshdan salom. Ona yurtim Turkmaniston, bog'i bo'stondan salom. Tengi yo'q ayri bobo, shifobaxsh qaynar bobo. Aslim naslim o'zbegim, Turkmaniston yurtimdan salom. Assalomu alaykum aziz mehmoni mezbonjonlar. Xush kelibsizlar Rahimovlar hamda Islomlar xonadoniga deymiz. Shunday ekan, bugun baxt visol kechamizni ochib berish uchun so'z navbatini kuyovtaramizning Jaffar bobosidan tabrik so'zini eshitamiz. Marhamat Jaffar bobosi, to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlar bilan, hayot go'zal shunday shirin damlar bilan, ertayu kech umringizga umr qo'shar to'yning ko'rki sizday bobojonlar bilan deymiz-a. Bobojonimiz Jaffar bobosini davramizga taklif etamiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'liga yo'llasin, o'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin, har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymiz. Marhamat Jaffar bobosi. Olam aro bugun aqllarining mayin hidi, bir nafas davom etdi bugun. Bir ilmning sozidan, muhabbatning shu sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga bugun jonim yetding bugun. Baxt to'yida xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Marhamat Jaffar bobosini chaqiringizlar. To'yimizni ochib berishni iltimos qilamiz. Salomdan boshladik avval sizga. Ko'ngilni jur etib, ko'ngil bazmiga. Baxtiyor chorlaydi sizni beg'ubor do'stlik va yoshlik bazmiga. Jaffar bobosi mikrofonni sizga kutmoqda. Keling, yoshlarning to'ylarini chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzakdan yakından gelen mehmonlar. Rengpur ailesi, katta tantana, Büyük devlet, büyük devlet, Türkiye elinde, Türkmenistan'ın büyük elinde, ağzımızın parasını, şunday katta tantana, özümüzün ukamız, Muhitdinbay, ömürlük, dostu, gelinimiz, uylanıp, saygımız, nevaramiz bilan uzattılar gelinimiz. Shular kelajagini olib, shularning sog'lig'i uchun, shularning otasiga, enasiga, bobosi uchun, hamma zatlarni xonadon bo'lgani uchun shu so'zlarni ruxsat beringlar. To'yda ham ochiq e'lon qilamiz. Shularga umr uzoq tilaymiz. Dasturxonlar ochiq bo'lsin, noz ne'matlardan olib turinglar, mehmonlar. Ochiq, to'ylar to'y bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin, jonlarimiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham Sog' bo'ling bobojonisi, sizga ham uzoq umr va salomatlik tilaymiz. Doim boshingiz to'ylardan chiqmasin deb tilak qilib qolamiz. Marhamat, kuyovlarimiz to'yni ochishdan so'ngra kelinoyimizning chiroyli yuzlarini ochib qo'yishini iltimos qilamiz. Marhamat. Kelinoyimiz boy ekan, chiroyligiga boy ekan. Sevib, sevilgan kerak, kuyovlarimizga boy ekan. Yor-yorlar bo'lsin, go'zal to'ylari ko'p bo'lsin. Kelinoyimizning baxtiga kuyovlarimiz omon bo'lsin. so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Bugun baxt to'yiga yetibsan ukam, tilagim shu senga malol kelmasin. Marhamat, kelin kuyovlar o'tirishlaringizni iltimos qilamiz. Hurmatli aziz kelin kuyovlar, bugungi baxt visol kechalaringiz muborak bo'lsin deymiz. Sizlarga inson uchun eng zarur bo'lgan sihat, salomatlik, oilaviy baxt tilaymiz. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddamiz. Umringiz asardek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshmiz. Oppoq libos ichra keling qomating. Nikohingda yonar sevgi sovating, baxtga aylandi kulgun hayoting, baxtgina muborak bo'lsin kelinchak. To'yingga tovlanib dildorlar keldi, orzuying ushaldi, do'st yorlar keldi. Toyingga xush solib xushtorlar keldi. Bugungi tantana to'ying muborak. Sog' bo'lingizlar kelin kuyovlar, baxtli bo'lingizlar deymiz. Hurmatli to'yga kelgan barcha aziz mehmon mezbonjonlar, bugun mana Rahimovlar hamda Islomovlar xonadonida baxtli to'y tantana bo'lar ekan, to'y egalariga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Sizlarga xush kayfiyat onlarini tilab, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz. Azizlar, chin qo'shiq har doim yuraklardan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni diliga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarni yorug' qilgan. Shunday ekan, endi navbatni Turkmaniston bulbuli, Turkiya davlatida xizmat ko'rsatgan artistlarimiz Atabekjon Xolmirzayev hamda Mahrisonova bugun sizning hamda shu yerda o'tirgan operator ukalarimiz, video kamerachi ukalarimiz hamda men Barno opanga sizning xizmatingizdamiz. Navbat san'atkorlarga, davramizga sizlarni taklif etamiz. Zarafshon bo'lib tushib, qo'shiq aytgin san'atkor, ilhomga ilhom qo'shib, jo'shib, jo'shib aytgin san'atkor. Yayramoqdan kuy-navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang, davramizga marhabo. Güzel gecelerden oy ham to'lin to'lin, sevgi azoblari buncha shirin shirin. Güzel gecelerden oy ham to'lin to'lin, sevgi azoblari buncha shirin shirin. Tamchiladim ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Yulduzlar ichra tanho, yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shki billur saroy. Yulduzlar ichra tanho, yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Yulduzlar ichra tanho, yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Layli menga, menga bekor, Majnun so'zi menga, menga bekor, Shirin so'zi menga, menga bekor, Farhod ko'zi menga, menga bekor. Yulduzlar ichra tanho, Yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Yulduzlar ichra tanho, yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, Atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shki billur saroy. Yulduzlar ichra tanho, yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Yulduzlar ichra tanho, Yulduzlar ichra tanho, azizimsan mening, mening azizim. Bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yelkamga yuk tashladi osmon, bu azoblar qo'ygan yo'q amon. Yelkamga yuk tashladi.